Buxoro viloyat bojxona boshqarmasi tomonidan 2020-yilning o'tgan davrida tadbirkorlik subyektlariga chetdan keltirilgan import tovarlar uchun 808,9 milliard so'mlik bojxona to'lovlaridan imtiyozlar qo'llanildi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida viloyat tashqi savdosi 515 million dollarni tashkil etgan. Bundan 145 million eksport, 370 million importni tashkil etgan. Tovarlarni asosiy hamkor davlatlarga eksport qilingan davlatlar bu Turkiya, Rossiya, Xitoy, Afg'oniston va Tojikiston davlatlaridir. Xususan importga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 57 ta davlatlardan import tovarlari kelgan. Tovarlarni asosini neft va neft mahsulotlari, maishiy o'g'itlar, texnologik uskunalar tashkil qiladi. Alohida texnologik uskunalarga to'xtaladigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan davr mobaynida 86,9 million dollarlik texnologik uskunalar import qilingan va qonunchilik talablari asosida bu texnologik uskunalarga 107 milliard davlat imtiyozlari berilgan. Albatta, umid qilamizki, ushbu imtiyozlar tadbirkorlarimizga eksport bob, raqobatbardosh tovarlarni eksport qilishga va qo'shimcha ishchi o'rinlarni tashkil etishga yordam beradi. Joriy yilning 8 oyi davomida 102 nafar tadbirkorlar tomonidan 6,7 million dollarlik 242 ta texnologik uskunalar import qilingan bo'lib, 72 nafar tadbirkorning 2 million 53 ming dollarlik 213 ta texnologik uskunasi ishga tushirildi va natijada 200 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Jumladan, Kogon tumanidagi yirik investitsion loyihalardan biri hisoblangan qo'shma korxonani bunyod etishda xorijdan keltirilgan texnologiyalar uchun bojxona to'lovlaridan 12,2 milliard so'mlik imtiyozlar qo'llanildi. Qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi ushbu korxona asosan Turkmaniston va Tojikiston davlatlariga eksportni amalga oshirmoqda. Ushbu korxonada hozirgi kunda 90 nafar ish o'rni yaratilgan. Joriy yilning o'tgan davrida korxona tomonidan 962 ming dollar qiymatdagi raqobatbardosh gipsokarton mahsulotlari xorijga eksport qilindi. Mahsulotlarimizni 50% ichki bozorimizda bo'layotgan bo'lsa, agar 50% tashqi davlatlarga eksport qilyapmiz. Pandemiya vaqtida ham ish faoliyatimizni to'xtatganimiz yo'q. Bojxona tomonidan ham, hokimiyat tomonidan ham amaliy yordam berib kelmoqda. Biz albatta bojxona tomonidan hujjatlarni rasmiylashtirish o'z vaqtida bo'lyapti. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan tovarlar shu yerning o'zidan yuk avtotransport vositalariga hamda temir yo'l vagonlariga ortiladi. Bojxona xodimlari ham shu joyda bojxona tartib taomillari va rasmiylashtiruvini amalga oshirishadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi biznes ombudsmani Buxorodagi vakillar tomonidan ham mazkur choralar bo'yicha qilingan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha doimiy monitoring ishlari olib borilmoqda. Xususan Buxoro viloyati bo'yicha import qilingan asbob-uskunalar monitoring amalga oshirilib kelinyapti. Mana bugun biz Davlat bojxona qo'mitasining Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi bilan birga hamkorlikda import qilingan asbob-uskunalarni bojxona rasmiylashtirib o'tkazilganligi, ularga nisbatan importyorlar tomonidan ularga berilgan shart-sharoitlar, ularni qiynayotgan muammolar bo'yicha bir to'xtama kelib bir guruh tashkil qilib, ish guruhi sifatida chiqdik. Import qilingan asbob-uskunalar tadbirkor tomonidan olib kelinadi va bevosita ishlab chiqarishga yo'naltiriladi, mahsulot ishlab chiqariladi. Ishlab chiqarish amalga oshgandan so'ng bevosita o'zimiz bilamiz ishchi o'rinlar yaratiladi. Ayni paytda ishchi o'rinlar yaratilgan bilan bir qatorda soliqlar to'lanyapti, davlatga tushumlar bo'lyapti. G'ijduvon erkin iqtisodiy zona hududida joylashgan yana bir korxona ipkala va ishlab chiqarish faoliyatini to'laqonli yo'lga qo'yishi uchun so'nggi 2 yilda xorijdan keltirilgan asbob-uskunalar uchun bojxona to'lovlaridan salkam 40 milliard so'mlik imtiyozlar qo'llanildi. Korxona 15 million AQSh dollarlik mahsulotlarni 10 dan ortiq davlatlarga eksport qildi. Parvozxonalarni transmasiyalar cheklangan jamiyatimiz chet elning bir qancha ko'zga ko'ringan tashkilotlaridan jami qiymat 20 million AQSh dollari bo'lgan asbob-uskunalar olib kelib, bugungi kunda to'liq quvvat bilan ishga tushirilgan. Mazkur asbob-uskunalar kelishi natijasida Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida 420 ta yangi ish o'rni yaratilgan. Bu fabrikaning ishga tushishida 2019 yilda 10,5 million AQSh dollari, 2020 yil 8 oy davomida 8 million 400 AQSh dollar miqdorida mahsulot eksport qilinyapti. Bu mahsulotlarimiz asosan dunyoning ko'zga ko'ringan davlatlari Eron, Portugaliya, Turkiya, Rossiya, 10 ga yaqin shu kabi 10 ga yaqin davlatlar bilan hamkorlikda eksport qilinib kelyapti. Tovarlarni rasmiylashtirish jarayoni o'z vaqtida amalga oshirilib kelyapti.
Muxtasar qilib aytganda, prezidentimiz tomonidan qabul qilingan farmon va qarorlar bilan berilgan imtiyoz va preferensiyalarni tadbirkorlarga qo'llanilishini ijrosi biznes ombudsmanning Buxoro viloyatidagi vakili hamda bojxona boshqarmasi tomonidan muntazam nazorat qilib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.